Mana, qizlar, boqqa keldik. Asaka bog'i. Kiryapman. Обзор qilamiz. Bu ijodkor, shunday ijodkor. Odamlar konsertda. Keyin tashkil etaylikda va ularga sovg'a sifatida kichkinagina olib keling. Qani haligi kartochka. Kartochkamiz bor. Mana hozir mana shu kartochka. Lekin bu sehrli kartochka. Ko'p narsaga qodir, ya'ni. Mana shu kartochkani egasi bo'lib qolsa, deylik, ota-ona farzandlar bilan, jigarlar bilan shoshamiz. Vaqt oliy hakam. Qarangda, yoqutlar bilan topilmas vaqtlar. Vaqtlar bilan topilar yoqutlar. Shuning uchun vaqtni qo'ldan boy bermaymiz. Bormi ishtirokchilar? Kela qolinglar davramizga. Xo'p, ayollar kelinglar. Farzandi bor onalar, opajonlar kelinglar. Yo, yoshlar emas, yoshlar kichkinalar emas. Kichkinalar emas. Xo'p, ikkalanglar ekan. Bu yonimga o'tinglar. Ajab bo'pti. Yana variantdan aytavering, sizni imkoniyatingiz bor, chunki shuncha odamning ichida jasorat qilib chiqdingiz-ku, aytavering.